Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ona tilini o'qitish metodikasi fan haqida sizlarga qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Men amaliy mashg'ulotlardan sizlarni o'qitadigan ustozingiz bo'laman. Ona tili o'qitish metodikasi fanining umumiy soati 218 soatni tashkil qilib, shundan ma'ruza soatlari 36, amaliy mashg'ulotlar 80, laboratoriya mashg'ulotlari 24, mustaqil ta'lim soatlari ise 118 soatni tashkil qiladi. Bugungi kunda o'zbek tili va adabiyoti ta'limi oldiga o'z fikrini og'zaki va yozma tarzda to'g'ri va ravon bayon qiladigan, kitobxonlik madaniyati shakllangan, mustaqil va ijodiy fikrlay oladigan, o'zgalar fikrini anglaydigan muloqot va nutq madaniyati rivojlangan shaxsni kamol toptirish maqsadi qo'yilgan. Mazkur maqsadni amalga oshirish o'quvchilarning nutqiy va lingvistik kompetensiyasini davlat ta'lim standarti darajasida shakllantirishda ona tilini o'qitish metodikasi fanining alohida o'rni bor. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 29-apreldagi O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonida uzluksiz ta'lim tizimi mazmunini sifat jihatdan yangilash, shuningdek professional kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish, o'qitish metodikasini takomillashtirish, ta'lim-tarbiya jarayoniga individuallashtirish tamoyillarini bosqichma-bosqich tatbiq etish belgilab berildi. O'zbekiston Respublikasining 2030-yilga kelib PISA The Program for International Students Assessment xalqaro miqyosda o'quvchilarni baholash dasturi reytingi bo'yicha jahonning 1-30 ta ilg'or mamlakati qatoriga kirishiga erishish. Uzluksiz ta'lim tizimi mazmunini sifat jihatdan yangilash. O'qitish metodikasini takomillashtirish. Ta'lim-tarbiya jarayoniga individuallashtirish tamoyillarini bosqichma-bosqich tatbiq etish kabi vazifalar O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlab berish to'g'risidagi farmonida belgilab berildi. Shuningdek, ta'lim sifatini xalqaro standartlar asosida baholash, shu orqali dunyoning boshqa mamlakatlari bilan solishtirma tahlillarini olib borish maqsadida 2018 yil 8-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining xalq ta'limi tizimida ta'lim sifatini baholash sohasidagi xalqaro tadqiqotlarni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur hujjat asosida ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzurida ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tashkil etilib, ta'lim sifatini baholash bo'yicha qator xalqaro tadqiqotlarda ishtirok etish belgilandi. Dunyoda tillarni o'qitish kompetensiyaviy yondashuvga asoslangan bo'lib, dars jarayonida lingvistik kompetensiyalarni shakllantirish nutqiy kompetensiyalarni rivojlanishiga olib keladi. Shu o'rinda chet tillarni o'qitish bilan ona tilini o'qitish maqsadlari ma'lum ma'noda farq qilishi, ularni bir chiziqda tasavvur qilib bo'lmasligini ta'kidlash lozim. Shunga qaramay, ingliz tilini o'rganish bo'yicha belgilangan darajalar ona tiliga ham tatbiq qilinmoqda. Til o'rganishda qo'yilgan mazkur talablar asosida tinglash, gapirish, o'qish va yozish malakalari shakllanadi. Bunday yondashuvdan ijodiy foydalanib, ona tili darslarini ham samarali tashkil etish mumkin. Ona tilini o'qitish metodikasi fani ta'lim bosqichlarida olib boriladigan dars turlari, ona tilini o'qitishning turli zamonaviy metod va usullaridan foydalanish jarayoni, o'quvchilarga ona tildan bilim va malaka berish yo'llari, ona tili ta'limining asosiy vazifasi bo'lgan o'quvchilarning fikrlash salohiyatini, aqliy rivojlanishini, mantiqiy tafakkurini o'stirish, o'zini, o'zgalarni va borliqni til vositasida anglashni hamda fikr va his-tuyg'ularni ona tilining
keng imkoniyatlari doirasida bayon eta olishga o'rgatish jarayonlarining mohiyatini tushunishda talabalarning zarur bo'lgan bilimlar bilan qurollantiradi.